Assalomu alaykum, bizani obunachilarimiz, YouTube kanalimizni kuzatuvchilari. Bugun sizlar uchun ajoyib yangilik, ajoyib super bomba dars bo'ladi. Bilasizlar, biz anchadan beri magnet ayol kursi boshlashimiz haqida sizga har xil xabarlar tarqatayotgandik. Juda ham ko'pchiligingiz intizorlik bilan, intiqlik bilan bu darsni kutyapsiz. Demak, aynan mana shu darsimizga bugundan start beriladi. Eslatib o'taman, bu darsimiz 8 ta darsdan iborat bo'lib, 8 ta yo'nalishni o'z ichiga oladi. Birinchi yo'nalish energiyani oshirish bo'yicha. Bilasiz, hozir to'xtalib o'tamiz bunga. Energiyangiz sizda normal holatida bo'lmasa, demak, sizni hech narsaga qiziqishingiz qolmaydi. Hayotga ham, farzandlaringiz bilan shug'ullanishga ham, turmush o'rtog'ingizni ko'nglini olishga ham, pul topishga ham sizda kuch bo'lmaydi. Demak, birinchi yo'nalishimiz aynan energiyani oshirishga qaratiladi. Ikkinchi yo'nalishimiz esa sizga juda ham kerakli bo'lgan somatsenka yo'nalishi. Somatsenka hamma uchun juda ham kerak. Agar sizning somatsenkangiz past bo'lsa, sizga atrofdagilar mana shunga qarab muomala qilishadi. Ya'ni, agar sizga eringiz qo'pol munosabatda bo'layotgan bo'lsa, yoki atrofingizdagi insonlar qo'pol munosabatda bo'layotgan bo'lsa, sizni mensimayotgan bo'lsa, farzandlaringiz sizni maslahatlaringizga, gaplaringizga quloq solmayotgan bo'lsa, demak bilingki, sizni samotsenkangiz past. Samotsenkasi past inson boshqalarni orzularini ro'yobga chiqarish uchun yashaydi, boshqalar uchun xizmat qiladi. Samotsenka pul bilan ham bog'liqdir. Agar sizning samotsenkangiz past bo'lsa, demak, siz o'zingizning xizmatlaringizni ham past baholaysiz. Agar siz deylik biror bir ishda ishlasangiz, o'sha ishda ham oyligingiz past bo'lsa ham menga bo'laveradi qabilida ishlashda davom etasiz. Hatto oyligingizni oshirishlarini, lavozimingizni ko'tarishlarini ham so'rashga uyalasiz. Demak, samotsenkangizni tiklaganingizdan keyin aynan mana shu holatlarga siz barham berasiz. Uchinchi yo'nalishimiz esa kechirish bo'yicha, kechirish yo'nalishi bo'yicha, bilasiz, kechira olmagan inson u boshqalar bilan munosabatlar ham qura olmaydi. Sog'lom munosabatlar qura olmaydi. Masalan, turmush o'rtog'ingizni qaysidir joylarda, qaysidir vaziyatlarda kechirmagan bo'lsangiz, uni seva olmaysiz, unga bo'lgan mehringizni ko'rsata olmaysiz. Yoki deylik, boshqalarni kechira olmagan bo'lsangiz, bu narsa sizni atrofdagilar bilan munosabatga kirishingizga, ular bilan uyg'un munosabatlar qurishingizga xalaqit beradi. Hattoki meni o'zim ham birinchi marta kechirish bo'yicha ishlaganimda, men kechira olmagan 72 ta odam chiqqan, qarang. Demak, har bir insonda kechira olmagan vaziyatlar, kechira olmagan insonlar bo'ladi. Demak, uchinchi yo'nalishimizda aynan siz mana shu kechira olmagan vaziyatlaringiz va kechira olmagan insonlaringizni kechirasiz va yana ham yuqori o'sasiz. To'rtinchi yo'nalishimiz sog'lik bo'yicha. Bu yo'nalishimizda siz sog'lig'ingizni tiklaysiz. Chunki inson agar sog' bo'lmasa, u hech narsani xohlamaydi. U boshqalar bilan munosabat ham qura olmaydi. Uy yumushlarini bajarishga ham o'zida kuch topa olmaydi. Farzandlariga e'tibor berishga ham o'zida kuch topa olmaydi. Pul ishlashga ham. Demak, sog'lig'ingiz ham eng muhim jihatlardan biri hisoblanadi. 5-chi yo'nalishimiz bu turmush o'rtog' bilan munosabatlar. Demak, turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz to'g'rilanmasa, sizning ko'nglingizga hech narsa sig'maydi, yangiliklar qilgingiz kelmaydi, loyihalar yaratgingiz kelmaydi, ishga mazza qilib bora olmaysiz, u bilan munosabatlaringizni to'g'rila olmaysiz va o'zingizni baxtli his eta olmaysiz. Demak, aynan biz mana shu yo'nalish bilan ham sizda chuqur ish olib boramiz. 6-chi yo'nalishimiz bu farzandlar tarbiyasiga bag'ishlanadi. Farzandlar bilan siz
siz uchun, hamma insonlar uchun juda ham muhim hisoblanadi. Agar ayol farzandlarining kelajagidan xotirjam bo'la olmasa, har doim xavotir olsa, ular uni gapiga kirmasa, telefonga, kompyuter o'yinlariga bog'lanib qolgan bo'lsa, dars qilish xohlamasa, dangasa bo'lsa, demak, bu holatda ham ayol o'zini baxtli his qila olmaydi. Demak, biz sizni mana shu yo'nalishingiz bilan ishlab, sizni muammosiz onaga aylantiramiz. 7-chi yo'nalishimiz bu pullar yo'nalishi hisoblanadi. Demak, siz mana shu 6 ta tomoningizni to'g'rilaganingizdan keyin pullar patogini ham ochishingiz mumkin bo'ladi, bemalol ishlashingiz mumkin bo'ladi va qanday qilib pul oqimingizni aktivlashtirasiz, qanday qilib yangi pul yo'llarini ochasiz, mana shular haqida biz 7-chi yo'nalishimizda ish olib boramiz. 8-chi yo'nalishimiz esa bu sizni qalb kasbingizni topish, ya'ni siz sevgan mashg'ulotni aniqlash. Agar inson qalb kasbini topa olmasa, o'sha o'zini ishiga ham borgisi kelmaydi, harakat qilgisi kelmaydi va u pullarini ham ko'p topa olmaydi. Hayotdan qiziqishlari ham zo'r bo'lmaydi. Demak, biz sizni qalb kasbingizni topishga ham yordam beramiz. Demak, mana shularning hammasi bitta kursda jamlangan. 8-tasi bitta kursi deb nomlasak ham bo'ladi buni. Magnit ayol kursimiz aynan mana shu sizni har tomonlama mukammal qilishga, sizni har tomonlama rivojlanishingizga yordam beradi.